mahallamizda bundan oldingi yillar juda suyut masalasidan, elektr masalasidan qiyinchilik tug'laydi. Inshaalloh endi yaxshi bo'lsa kerak. Prezidentimizga, davlatimizga mingdan-ming shukr, rahmat hammasiga. Yangi transformator o'rnatildi. Tumanda aholini sifatli elektr energiyasi bilan ta'minlash maqsadida tizimli ishlar olib borilmoqda. Joriy yilni o'tgan davr mobaynida mahalliy budjet hisobidan 36 dona transformatorlar olib kelindi. Elektr ta'minoti eng og'ir hududlarga o'rnatildi. Bu orqali aholini elektr energiyasiga bo'lgan ehtiyoji qondirildi. Mana bizning Chiroqchi mahallamizda elektr energiyasi juda ham og'ir holatda edi. Hozir mana bizning mahallamizga 400 kilovatlik transformator olib qo'yildi. Xalqimiz juda ham xursand bo'ldi. Mana endi xalqimizning elektr energiyasi bilan bog'liq bo'lgan muammolari hal bo'ldi.